Assalomu alaykum. Kunning so'nggi muhim voqealar tafsiloti bilan efirda axborot dasturi. Prezident matbuot xizmatining xabariga ko'ra, O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev 10 noyabr kuni Shanxay hamkorlik tashkiloti davlat rahbarlari kengashining video anjuman shaklida o'tadigan majlisida ishtirok etadi. Rossiya raisligida o'tkaziladigan ushbu uchrashuv kun tartibidan yangi global xatar va tahdidlarning kuchayishi sharoitida Shanxay hamkorlik tashkiloti doirasidagi ko'p qirrali hamkorlikni yanada mustahkamlash masalalari o'rin olgan. Tashkilotga a'zo va kuzatuvchi davlatlar delegatsiyalarining rahbarlari ustuvor yo'nalishlarda ko'p tomonlama munosabatlarni rivojlantirish istiqbollarini muhokama qiladilar. Shuningdek, xalqaro va mintaqaviy ahamiyatga molik dolzarb masalalar yuzasidan fikr almashadilar. Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibi Antonio Guterres ham summit ishtirokchilariga video murojaat yo'llashi kutilmoqda. Majlis yakunida Shanxay hamkorlik tashkiloti doirasida shu jumladan xavfsizlikni ta'minlash, iqtisodiy kooperatsiya, raqamli texnologiyalarni joriy etish, qishloq hududlarini rivojlantirish, epidemiyalarga qarshi samarali kurashish va boshqa sohalardagi o'zaro manfaatli hamkorlikni kengaytirishga qaratilgan Moskva deklaratsiyasi va hujjatlar to'plamining qabul qilinishi rejalashtirilgan. Davom etamiz. Xabaringiz bor, prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida bo'lib o'tgan sog'liqni saqlash tizimining birlamchi bo'g'inini takomillashtirish hamda aholi o'rtasida sog'lom turmush tarzini shakllantirish chora-tadbirlari bo'yicha video selektor yig'ilishida birlamchi bo'g'inning kamida 50% ishi aholini to'g'ri ovqatlanish va jismoniy tarbiyaga o'rgatish lozimligi ta'kidlandi. Ana shu ko'nikmalar orqali qanchadan qancha kasalliklarning oldini olish va insonlar hayotini saqlab qolish mumkinligini barcha birdek tushunishi lozim. Ushbu yo'nalishdagi vazifalarning huquqiy asosi sifatida bugun davlatimiz rahbari tomonidan aholining sog'lom ovqatlanishini ta'minlash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaror imzolandi. To'g'ri va sog'lom ovqatlanish. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining ma'lumotlariga ko'ra, zamonaviy dunyoda inson hayotiga xavf solayotgan asosiy muammolardan biri bu noto'g'ri ovqatlanishdir. Bugungi sharhimiz mavzusi bo'lgan qaror ham mamlakatimizda sog'lom ovqatlanishni targ'ib qilish barobarida bu borada amaliy harakatlarni boshlab bergani bilan ahamiyatlidir. Davlatimiz rahbarining aholining sog'lom ovqatlanishini ta'minlash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorida qayd etilganidek, mamlakatda aholi salomatligini muhofaza qilishga qaratilgan qator dasturlar muvaffaqiyatli amalga oshirilmoqda. Shu bilan birga koronavirus pandemiyasi oqibatlaridan olingan saboqlar, kasallikning og'irligi va o'lim holatlarining katta qismi noto'g'ri turmush tarzi tufayli kelib chiqadigan yo'ldosh kasalliklar bilan chambarchas bog'liqligini ko'rsatdi. Mazkur qaror aholining sog'lom ovqatlanishi va jismoniy faolligini ta'minlashda davlat siyosatini yanada mustahkamlash, yuqumli bo'lmagan kasalliklar profilaktikasi borasida amalga oshirilayotgan ishlar samaradorligini yanada oshirish, har bir fuqaroda sog'lom ovqatlanish va jismoniy faollik madaniyatini shakllantirish maqsadida qabul qilindi. Xalqaro hamkorlikda biz alohida yoshga mansub bo'lgan bolalarimiz va fuqarolarimizni tekshirish natijasida o'z ilmiy xulosalarimizni qildik. Bu 2 yoshgacha bo'lgan bolalarda mikronutrient yetishmovchiligi, homilador ayollarimiz, emizadigan ayollarimiz va 15 yoshgacha bo'lgan farzandlarimizda anemiya bo'yicha, yod yetishmovchilik bo'yicha tekshiruvlar o'tkazildi. Ana shu tekshiruvlar bu qarorni naqadar ilmiy asoslangan ekanligini va bir necha yillarga biz ilmiy asoslangan xulosalar bilan o'z qadamlarimizni olib borishimiz imkoniyatini beradi. Bu qarorni qabul qilinishi va uni hayotga tatbiq qilishimiz orqali biz har bir fuqaroni to'g'ri ovqatlanish orqali o'zini salomatligini ta'minlash, to'g'ri ovqatlanish orqali sog'lom bo'lishiga erishamiz. Biz kunlik iste'mol qilayotgan mahsulotlarimizning tarkibi va miqdoriga alohida e'tibor qaratishimiz lozim. Masalan, ovqat tayyorlayotganda tuzdan me'yordan ortiq foydalanamiz. Hozirda bir kishiga kunlik o'rtacha 14 grammdan to'g'ri kelmoqda. Bu miqdor Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tavsiyasidan qariyb 3 barobarga ko'p deganidir.
Инсон бір күнде тахминен 5 граммгача туз истимол қилса, бу нормадир. Шунингдек, Ўзбекистонда болаларни кўкрак сути билан озиқлантириш кенг тарқалган. Бола 6 ойликдан ўтгач, кейинги ўсиш ва ривожланиши учун қўшимча витамин ва озиқа моддалари талаб этилади. Шу боис биз бу борада ҳам ишлар олиб боришимиз керак. Бундан ташқари, ҳозирги кунда ҳал этишимиз лозим бўлган яна бир қатор масалалар бор. Президент қарорида айни шу масалаларга ечим берилган. Кўзланган мақсадга эришиш, соғлиқни сақлаш, қишлоқ хўжалиги вазирликлари, озиқ-овқат саноати умуман барча масъул ташкилотларнинг биргаликдаги ҳаракатига бевосита боғлиқдир. Шу ўринда айрим рақамларни келтириш ўринли. Бу мазкур ҳужжатнинг бугунги кундаги заруриятини тўлиқ таҳлил қилишга имкон беради. Ўрганишлар шуни кўрсатмоқдаки, аҳолининг 56%-ида ортиқча вазн, шундан 24%-ида семизлик, 46%-ида меъёридан ортиқ холестерин, 31%-ида юқори артериал қон босими мавжуд. Инсон саломатлиги учун муҳим бўлган микроэлементлар ва биологик моддаларни айнан мева сабзавотлардан олар экан. Бироқ тадқиқотлар шуни кўрсатмоқдаки, юртимиз аҳолисининг 67% етарлича мева сабзавот истеъмол қилмайди. Бу эса турли хил касалликларни пайдо бўлишига олиб келяпти. Ана шулардан келиб чиқиб, қарор билан бир қатор чора-тадбирлар белгиланяпти. Qarorga muvofiq 2021-yil 1-iyundan boshlab 6-23 oylik bolalar uchun uy sharoitida tayyorlangan ovqatlarni boyitish maqsadida mikronutrient kukuni bilan 6 oylikdan 5 yoshgacha bo'lgan bolalar A vitamini bilan 2-10 yoshdagi bolalar gelmintoz profilaktikasi bo'yicha maxsus preparatlar bilan bepul ta'minlanadi. 2022-yil 1-iyuldan boshlab homilador va bola emizuvchi ayollar hamda 3-15 yoshdagi bolalar yod preparati bilan 35 yoshgacha tug'ish yoshidagi ayollar temir va foliy kislotasi preparati bilan bepul ta'minlanadi. 2021-yil 1-apreldan boshlab 1-nav bug'doy uni bilan bir qatorda oliy nav bug'doy uni mikronutrientlar bilan boyitilgan taqdirda respublika hududida realizatsiya qilishga ruxsat etiladi. 1-navli va oliy navli unlarning mikronutrientlar, ya'ni temir, foliy kislotasi, vitamin komplekslar bilan boyitilishi hisobiga biz aholi orasida, ayniqsa o'sib kelayotgan yosh avlod, homiladorlar, tug'ish yoshdagi ayollar orasida kamqonlik kasalliklari, vitamin yetishmovchilik holatlarini oldini olgan bo'lamiz. Каждый ребёнок, развиваясь правильно, получая все необходимые микронутриенты. Bolalarning yoshlik chog'idayoq kerakli mikronutrientlar bilan boyitilgan taomlarni iste'mol qilishi ularni ham aqliy ham jismoniy jihatdan o'sishini ta'minlaydi. Buning iqtisodiy tarafdan ham samarali ekanligi isbotlangan, ya'ni tadqiqotlar kichik yoshda sog'lom ovqatlanish uchun sarf etilgan har bir dollar keyinchalik davlat budjetiga 4 dollardan 35 dollargacha foyda keltirishini ko'rsatgan. Aynan shu jihatlar ham O'zbekiston to'g'ri yo'lni tanlaganidan dalolat. Ishonch bilan ayta olamanki, bolalarga xususan ularning 2 yoshgacha bo'lgan davrida hamda tug'ruq yoshdagi ayollarning oziq-ovqatiga mikronutrientlarning joriy etilishi ayni kunda kuzatilayotgan ko'plab muammolarga yechim bo'ladi. Bu borada tashkilotimiz O'zbekiston bilan yaqin hamkorlik qilayotganidan mamnunmiz. Ayni paytda Jismoniy tarbiya va sport vazirligi hamda axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarni rivojlantirish vazirligi tomonidan aholini sog'lom turmush tarziga undovchi sog'lom turmush tarzi platformasi ishlab chiqilmoqda. Mazkur platformani ishlab chiqishda insonning tana vazni indeksini hisoblash, uning hayot tarzini hisobga olgan holda kunlik ovqatlanish me'yorlarini tavsiya etish hamda iste'mol qilinayotgan taom, oziq-ovqat mahsulotlari va ichimliklarning kaloriyasini hisoblash imkonini beruvchi to'g'ri ovqatlanish bo'limini yaratish vazifasi qarorda belgilab qo'yildi. Shuningdek, bolalarning 5 yoshgacha bo'lgan davrda optimal rivojlanishi va o'sishini ta'minlash maqsadida patronajning universal progressiv modeli 2022-yil 1-yanvarga qadar bosqichma-bosqich joriy etiladi. Taklif qilinayotgan bu universal progressiv patronaj bu ayniqsa aholini alohida ahamiyatga ega bo'lgan kontingentlari, ya'ni bolalar, go'dak bolalar, 5 yoshgacha bo'lgan bolalar, homilador ayollar, yangi tuqqan ayollarning muammolarini o'rgangan holda ularga patronaj tizimi joriy qilinadi. Shu bilan birgalikda umumiy amaliyot vrachlariga alohida
bolalarga, alohida homiladorlarga patronaj hamshiralari biriktirib beriladi. Bu dasturni amalga oshirish uchun, demak, respublikadagi barcha patronaj hamshiralari mana shu maxsus dastur asosida UNICEF bilan hamkorlikda o'qitiladi va har bitta hamshiraga maxsus qo'llanmalar tayyorlab beriladi va ularning mana shu qo'llanmalarga tuyangan holda aholiga maslahat berish tizimi ham joriy qilinadi. Qarorda sog'lom ovqatlanish masalasini inson hayotining har bir bosqichida targ'ib qilishga alohida e'tibor qaratilganligiga guvoh bo'lishimiz mumkin. Jumladan, Sirdaryo viloyatining tuman va shaharlardagi ko'p tarmoqli markaziy poliklinikalarda 2021-yilning 1-yanvaridan boshlab to'g'ri ovqatlanish va sog'lom turmush tarzi xonalari tashkil etiladi. Ushbu xonalarda aholiga to'g'ri ovqatlanish, sog'lom turmush tarzi, jismoniy faollik bo'yicha yakka tartibda mashg'ulotlar olib boriladi. 2021-2022 o'quv yilidan boshlab maktabgacha ta'lim tashkilotlarida shaxsiy gigiyena va jismoniy tarbiya asoslari mashg'ulotlari o'tkaziladi. Umumiy o'rta ta'lim muassasalarida tegishli fanlar tarkibida to'g'ri ovqatlanish va sog'lom turmush tarzini shakllantirish bo'yicha salomatlik saboqlari mavzulari kiritiladi. Shuningdek, akademik litsey, professional va oliy ta'lim muassasalarining jismoniy tarbiya fani doirasida sog'lom turmush tarzini shakllantirish bo'yicha mashg'ulotlar o'tkaziladi. Tegishli tibbiyot texnikumlarida shu yo'nalishda mutaxassislar tayyorlash, oliy ta'lim muassasalarida to'g'ri ovqatlanish mavzulari alohida siklda o'qitilishi ham belgilab qo'yildi. Barcha mutaxassisliklar bo'yicha vrach va o'rta tibbiyot xodimlari malakasini oshirish, qayta tayyorlash kurslari bo'yicha fan dasturlarga sog'lom turmush tarzi va to'g'ri ovqatlanish mezonlari mavzulari kiritiladi. Sog'lom ovqatlanish sog'lom ovqatlanish o'zi nimadir va kundalikda iste'mol qilinayotgan oziq-ovqat mahsulotlari, oqsil yog' uglevodlar, mineral moddalar, vitaminlar va ularni iste'mol qilinishi nima uchun kerakligi va eng asosiysi yurak-qon tomir kasalliklari va boshqa kasalliklarga olib kelayotgan yog'li mahsulotlarni, kaloriyali mahsulotlarni qanchalik kam iste'mol qilinishi, undan tashqari tuzli mahsulotlari va uglevodga boy bo'lgan shirin mahsulotlarni kam iste'mol qilinishi aholiga yetkazib boriladi. Ya'ni kichik maktab yoshidan to umrboqiylargacha. Mana shu asosan oldinga qo'yilgan vazifa. Yana bir muhim masala 2021-yil 1-iyuldan boshlab oziq-ovqat mahsulotlarini tamg'alash ixtiyoriy ravishda amalga oshiriladi. 2025-yil 1-yanvardan esa respublika hududida realizatsiya qilish uchun olib kiriladigan va mahalliy ishlab chiqariladigan oziq-ovqat mahsulotlari ularning inson sog'lig'i uchun xavfsiz yoki zararli ekanligini ko'rsatuvchi belgilar bilan majburiy tartibda tamg'alanadi. Mazkur qaror bilan Sanitariya gigiyena kasb kasalliklar institutiga bir necha vazifalar yuklatilgan. Ushbu institut oziq-ovqat xom ashyosi, ayniqsa xavfsiz xom ashyo turlarini kengaytirish masalasi bo'yicha ishlarni olib borish kerak. Dietologlar va ovqatlanish mutaxassislarini tayyorlash bo'yicha dasturlar ishlab chiqiladi. Bundan tashqari o'sha aholini yoshiga, kasbiga bog'liq holda amalga oshiriladigan aytaylik o'sha ovqatlanish me'yorlarini ishlab chiqish ham ushbu institutga vazifa sifatida yuklatilyapti. Mazkur qarorni amalga oshirish natijasida yurtimizda noto'g'ri ovqatlanish bilan bog'liq kasalliklarni kamaytirish, yod yetishmasligi, kamqonlik, bolalarda uchraydigan bo'y va vazn bilan bog'liq xastaliklarni oldini olishga, eng asosiysi inson umrini uzaytirishga erishiladi. Demakki, mazkur qarorni amalga oshirish bu yurtimizda sog'lom kishilar safini kengayishiga xizmat qiladi. Dasturimizni navbatdagi muhim xabarlar bilan davom ettiramiz. Ma'lumki, mamlakatning ijtimoiy-iqtisodiy va siyosiy-huquqiy taraqqiyot darajasini tizimli tahlil qilib borish, xalqaro reyting va indekslarda mamlakatning o'rnini yaxshilash maqsadida Respublika Kengashi tashkil etilgan. Uning navbatdagi yig'ilishida mazkur yo'nalishda joriy yilning 3-choragida amalga oshirilgan ishlar to'g'risidagi axborotlar eshitildi. Bugun O'zbekiston xalqaro hamjamiyat ko'plab reyting agentliklarining nigohida turibdi. Mamlakatimizda olib borilayotgan islohotlar ular tomonidan baholab borilmoqda. Kuni kecha GLAB xalqaro tadqiqot institutining global qonun va tartib bo'yicha yillik butunjahon reytingi e'lon qilindi. O'zbekiston ushbu baholashda 100 baldan 92 bal to'plab, dunyoning eng xavfsiz mamlakatlari top 10 taligiga kiritildi. Qolaversa, raqobatbardosh sanoat unumdorligi, global innovatsiyalar, to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar uchun tartibga soluvchi cheklovlar indekslarida mamlakatimiz ilk marotaba e'tirof etildi. Kengash yig'ilishida ijtimoiy-iqtisodiy
siyosiy huquqiy sohalariga oid ustuvor xalqaro reyting va indekslarda O'zbekiston Respublikasining o'rnini yaxshilash bo'yicha joriy yil 3-chorakda amalga oshirilgan ishlar to'g'risidagi kengash ishchi organlari moliya hamda adliya vazirligi axboroti eshitildi. Bundan tashqari, vazirlik va idoralar mas'ul bo'lgan ayrim tarkibiy indikatorlar bo'yicha mamlakatimiz reytingi ko'rsatkichlarda qolib ketayotganligi, ularni yaxshilash bo'yicha olib borilayotgan harakatlar samarasiz bo'layotganligi tanqid qilindi. Jahon bankining ayollar biznes va qonun indeksida mamlakatimiz 19-yilda 70.6 ball olgan bo'lsa, 20-yilda 3 pog'ona pastga tushib 67.5 ball olgan. Jahon iqtisodiy forumining global gender tafovuti indeksida O'zbekiston umuman e'tirof etilmagan. Mana Jahon bankining inson kapitali indeksida mamlakatning o'rnini yaxshilashga qaratilgan yo'l xaritasini ishlab chiqish va hukumat qarorini qabul qilish holatlari uchramoqda. Agarda har bir vazirlik o'z yo'nalishidan kelib chiqib, bunday dasturlarni alohida qabul qilish tashabbusi bilan chiqaveradigan bo'lsa, bir-birini takrorlovchi vazifalar ko'payib, amalda masalaga yagona yondashuv asosida ish olib borish tizimi yo'qolib ketadi. Shuning uchun barchadan iltimos ham talab. Ishlarimizni birgalikda muvofiqlashtirgan holda olib borsak, oldimizga qo'ygan maqsadlarimizga erishamiz. Shu bilan birga alohida xalqaro reytinglar biriktirilgan tadqiqot institutlarining faoliyati muhokama qilindi. Xususan, metodologik va boshqa tarkibiy qismlarini qonunchilikka implementatsiya qilish, normativ huquqiy hujjatlar va ularning loyihalarini mamlakatimizning xalqaro reytinglardagi o'rnini yuksaltirish nuqtai nazaridan ekspert tahlil qilish vazifalari bajarilmagan. Shuningdek, yig'ilishda respublikamizning xalqaro reytinglardagi past ko'rsatkichlarga sabab bo'layotgan asosiy omillarni aniqlash, o'zini o'zi baholash uchun ustuvor xalqaro reytinglarning mezonlari va indikatorlari asosida milliy indekslarni ishlab chiqish vazifalari rosa to'liqonli olib borilmayotganligi ochiq aytildi. Qolaversa, xalqaro reyting va indekslar bilan ishlashga mas'ul vazirlik va idoralarning ixtisoslashgan tarkibiy bo'linmalari faoliyati doirasidagi hujjatlarni unifikatsiyalash, namunaviy shakllarini joriy etish, mutaxassislarning bilimi, malaka va ko'nikmalarini doimiy ravishda oshirib borish zarurligi ta'kidlandi. Portal hozir yaratilyapti. Bu O'zbekiston xalqaro reytinglarda va indekslarda portali. Biz qaysi reytinglarda o'zimizni ko'ryapmiz, qayda muammolar bor va shu kabi asosiy qilinayotgan ishlarni o'zbek, ingliz va rus tillarida jahon hamjamiyati uchun va o'zimizni jamoatchiligimiz uchun batafsil ma'lumot beradi. Rating indekslarga mas'ul vazirlik va idoralar o'zlarini chora-tadbirlari ijrosi onlayn ravishda, demak, o'sha kengashning ishchi organlari tomonidan monitoring qilinadi va kengashga doimiy hisobot beriladi. O'zbekiston Respublikasi ko'rsatkichlarini tubdan yaxshilashga yo'naltirilgan ilmiy va amaliy loyihalarni ishlab chiqishga qaratilgan maqsadli grantlar ajratish mexanizmini joriy etishga kelishib olindi. Shu bilan birga yig'ilishda vazirlik va idoralarning ixtisoslashgan tarkibiy bo'linmalari rahbarlari hamda mahalliy davlat hokimiyati organlari mas'ul xodimlari uchun xalqaro standartlarga muvofiq loyihaviy boshqaruv asosida reytinglardagi ko'rsatkichlarimizni yaxshilashga qaratilgan maxsus amaliy malaka oshirish kurslarini joriy etish masalasi muhokama qilindi. Yakunda kengash a'zolari tomonidan bildirilgan fikr mulohazalari va takliflar inobatga olinib, tegishli qaror qabul qilindi. Ipoteka bank, aksiyadorlik tijorat ipoteka banki o'zining ilk xalqaro obligatsiyalarini chiqarishni va xalqaro investorlar bilan telekonferensiyalar o'tkazishni e'lon qildi. Underwriter banklar, JP Morgan AQSh, MUFG Yaponiya, Raiffeisen Bank International Avstriya va Societe General Fransiya kabi xalqaro miqyosda yetakchi banklardan iborat. 9-11 noyabr kunlari Moliya vazirligi va Ipoteka banki rahbariyati ishtirokida 300 million AQSh dollari miqdoridagi xalqaro obligatsiyalarni chiqarish uchun Global Investor Call va investorlar bilan yakkama-yakka uchrashuvlar bo'lib o'tishi rejalashtirilgan. Mazkur tranzaksiya jarayoni bo'yicha qo'shimcha axborot berib boriladi. Davom etamiz. Har bir murojaat ortida inson manfaati, unga bog'liq masalani hal etish mas'uliyati turibdi. Samarqand viloyatida o'tgan ommaviy qabullarda davlat organlari va tashkilotlari rahbarlarining xalq bilan muloqoti orqali aholiga yaqinlashgani yaqol sezildi. Aslida fuqarolarni qiynayotgan muammo va masalalarning ko'pchiligi respublika darajasida ko'targulik emasligi, faqatgina mahalliy amaldorlarning o'z vazifalariga yurakdan yondashishlarini taqozo etayotganligi bilan bor haqiqatdir. Jarayonlarni kuzatgan muxbirimiz bu borada batafsil so'z yuritadi.
O'zbekiston Respublikasi prezidentining Samarqand viloyatida faoliyat ko'rsatayotgan xalq qabulxonalariga joriy yilning 10 oyi davomida jami 13619 ta yuridik va jismoniy shaxslar tomonidan murojaatlar kelib tushgan. Ushbu murojaatlarning 8131 tasi qanoatlantirilib, 4311 tasi ijobiy yechim topgan, 3761 tasi huquqiy maslahat berish orqali hal qilingan. 4237 ta murojaat bo'yicha tushuntirishlar berilgan. Mingdan ortiq murojaatlar esa ayni paytda tegishli idora va tashkilotlar tomonidan ko'rib chiqilmoqda. Jomboy tumanida ham aholi murojaatlari bilan ishlash, mavjud muammolarni bartaraf etish xalq qabulxonasi sektor rahbarlarining doimiy e'tiborida. Jomboy tumanining Xalvoyi mahallasida o'tgan asrning 60-yillarida qurilgan bog'cha bo'lardi. O'z muddatini o'tab bo'lgan ushbu tashkilot bir necha yillar davomida faoliyatini to'xtatgan edi. Aholi esa farzandlarini qaysi va qayerdagi bog'chaga berishga qiynalib kelishardi. Xalvoyiliklarni xalq qabulxonasiga murojaatidan so'ng ushbu tashkilot o'rnida zamonaviy bog'cha qurish davlat dasturiga kiritildi. 2 milliard 525 million so'm mablag' evaziga bugun mana bunday zamonaviy va shinam maktabgacha ta'lim tashkiloti qurib bitkazildi. 120 o'ringa mo'ljallangan bog'chada 5 ta guruhda bolajonlar tarbiyalanishi uchun barcha shart-sharoitlar yaratildi. Yozgi ayvonchalar, oshxona, yotoqxonalar barpo qilindi. Tashkilot uchun alohida transformator ham o'rnatildi. Kitob insonni komillikka eltuvchi manba sanaladi. Yurtimizda kitob va kitobxonlikka qaratilayotgan e'tibor tufayli tumanning G'azira qishlog'ida yashovchi tadbirkor Ravshan Zoirov o'z mahallasida kutubxona ochishni va o'z ham qishloqlariga ziyo tarqatishni niyat qilgan edi. Ammo kutubxona uchun bino va yer masalasida qiynalib kelayotgani bois xalq qabulxonasiga murojaat qildi. Sektor rahbarlarining amaliy ko'magi bilan bugun mo'jazgina kutubxonani ishga tushirdi. Hozirda kutubxonada 2000 dan ortiq turli adabiyotlar, elektron kitoblar mavjud. Qisqa fursat bo'lsa-da, kutubxonaga 250 dan ortiq kitobxonlar a'zo bo'lib ulgurishdi. Aholi, ayniqsa qishloq yoshlari bundan xursand. Aholi murojaatlari bilan ishlash, ularni hal etish borasidagi amaliy ishlarni Paxtachi tumani misolida davom ettiramiz. Tumandagi Tinchlik mahallasi aholisining ko'p yillik orzusi o'z qishlog'idagi eski va foydalanishga yaroqsiz holga kelib qolgan bog'cha o'rnida zamonaviy maktabgacha ta'lim tashkiloti bo'lishi edi. Fuqarolarning murojaati esa besamar ketmadi. Mahallada 2 milliard 200 million so'm mablag' evaziga ko'rkam bog'cha qurilmoqda. Ayni paytda esa binoda so'nggi pardozlash ishlari olib borilmoqda. 120 o'ringa mo'ljallangan bog'chada barcha shart-sharoitlar yaratilmoqda. Shuningdek, ushbu mahalladan o'tuvchi hamda tumanning Tinchlik, Ko'rpa, Quvondiq mahallalarini bog'lovchi yo'l ham juda ta'mirtalab holga kelib qolgani bois ham aholi murojaatlaridan so'ng 5,5 kilometrlik yo'lga asfalt yotqizildi. Bugun fuqarolar ravon tekis yo'ldan foydalanishmoqda. Tumanning Amirobod mahallasida joylashgan 12-chi umumta'lim maktabi 1977-yilda qurilgan edi. O'tgan yillar davomida maktab binosi biror marta ham ta'mirlanmagan, sinfxonalar binoning tom qismi isitish tizimlari ishdan chiqqan edi. Aholining murojaatlaridan so'ng 3 milliard 583 million so'm mablag' hisobidan maktab mukammal ta'mirdan chiqarilib, sport zal, sinfxonalar, o'quv laboratoriyalari mana bunday ko'rinishga ega bo'ldi. Isitish tizimi yangilandi. Ko'rib turganingizdek, maktabda barcha sharoitlar muhayyo. Yorug' va keng shinam sinfxonalarda o'quvchilar ta'lim-tarbiya olishmoqda. Sport zal qurib berildi. Pandemiya davri bo'lishiga qaramay, quruvchilarimiz juda ham katta mehnat qildi. Tomlar shifrlandi zamonaviy tipda, joriy remont qilib, juda bir ajoyib yaxshi ahvolga keltirildi. Maktabga hozir kirsangiz, xursand bo'lasiz. Maktabdan chiqqingiz kelmaydi. Xohlagan sinfga kirsangiz, yerdagi bu qilingan ishlarni ko'rib dilingiz yayraydi. Mana shu qilgan murojaatlari amalga oshganidan xalqimiz xursand. Paxtachi tumanining Mirzo Ulug'bek mahallasida esa ichimlik suvi ta'minoti borasidagi muammo aholining e'tirozlariga sabab bo'lib kelayotgan edi. Ya'ni mahallaning bir qismiga bosim kamligi bois ham suv yetib bormasdi. Murojaatlardan so'ng ichimlik suvi quvurlarini yaxshilashga kirishildi. Hozirda temir yo'l ostidan katta bosimga mo'ljallangan quvurlarni o'tkazish ishlari olib borilmoqda. Buning natijasida esa Mirzo Ulug'bek mahallasida yashovchi aholi va ishlab chiqarish subyektlarini toza ichimlik suvi bilan uzluksiz ta'minlash imkoniyati yaratiladi.
Ishtixon tumanidagi metan chaqar 4K 549 avtomobil yo'lidan o'tuvchi ko'prik hududdagi 10 dan ortiq qishloqlarni bog'lashga xizmat qiladi. Ko'prikning cho'kishi avariya holatiga kelib qolishi aholi uchun katta muammo tug'dirib kelayotgan edi. Fuqarolarning murojaatidan so'ng uzunligi 40 metr, eni 11 metr bo'lgan ko'prik ta'mirdan chiqarildi. Piyodalar uchun alohida yo'lakchalar qurilib, aholiga qulaylik yaratildi. Bugun xalq bilan muloqot qilish tizimini yangicha mexanizmlarda amalga oshirilayotgani, davlat idoralari, tashkilot va korxonalar mutasaddilari uyma-uy yurib aholi muammolarini chuqur o'rganayotgani hududlar infratuzilmasini hamda aholini yashash tarzini yaxshilanishiga xizmat qilmoqda. Davom etamiz. Farg'ona issiqlik elektr markazi korxonasi bundan 60 yil avval ishga tushirilgan bo'lib, uning elektr energiya ishlab chiqarish quvvati soatiga 305 megavatni tashkil etadi. Shu bilan bir qatorda markaz orqali iste'molchilarga issiqlik quvvati, bu hamda issiq suv yetkazib beriladi. Bugun bu yerda zamon talablaridan kelib chiqib, faoliyat takomillashuv sari yuz tutgan. Ayni kunlarda 83,5 million dollarlik yuqori samarali kogeneratsion gaz turbina texnologiyalarini tatbiq etish ishlari poyoniga yetkazilmoqda. Ya'ni korxonada ikkita yirik loyiha amalga oshirilib, ular Yaponiyaning Kawasaki Industries hamda Marubeni Utility Services, Indoneziyaning Euroasiatic kompaniyalari bilan hamkorlikda yuritilmoqda. Dastlabki loyiha RK3 qozonxonasi yaqinda qurilishi yakuniga yetkazilgan va soatiga 7 megavatt elektr energiyasi ishlab chiqaruvchi yuqori samarali kogeneratsion gaz qurilmalari stansiyasi sanaladi. Loyihaning afzallik tomonlari bir talay. Birinchi navbatda loyihalar ko'magida Farg'ona shahridagi qirguli hamda jomiy mavzilarni issiqlik energiyasi bilan ta'minlash yanada barqaror tus oladi. Shaharda elektr energiyasiga bo'lgan tanqislik darajasi pasayadi. Shuning barobarida yoqilg'i energetika resurslari tejash imkoniyatlari kengayadi. Farg'ona issiqlik elektr markazi hududidagi kogeneratsion gaz qurilmalari stansiyasida umumiy qiymati 83.6 million AQSh dollariga teng investitsiyalar o'zlashtirilyapti. Uning 34 million dollar hajmidagi kapital quyilmalari O'zbek Energo aksiyadorlik jamiyati tomonidan sarflanayotgan bo'lsa, 49.5 million dollar hajmidagi mablag'lar grant hisoblanadi. Korxona texnik direktori qayd etishicha, mazkur asosiy qurilmalar Yaponiya granti asosida beg'araz yetkazib berilmoqda. Ayni chog'da Energetika vazirligi tomonidan boshqa bitiluvchi materiallar, qo'shimcha agregat va qurilmalar milliy ishlab chiqaruvchilarimiz tomonidan berilmoqda va bu bilan yirik miqdordagi valyuta tejamkorligiga erishilyapti. Bu juda ham bir tejamkor texnologiya bo'lib, juda yuqori samarali gaz bug turbinasi hisoblanadi. Buni tejamkorligi biznikilarga qaraganda 50% gaz sarfini kamida shu iqtisod qilamiz. Har bir megavatt ishlab chiqarish uchun issiqlik energiyasini ishlab chiqarish uchun. Issiqlik energiyasi qancha ishlab chiqariladi va kimlarga yetkazib beriladi? Buni bizi bu qurilmamiz ishga tushgandan so'ng soatiga 17 ming kilovatt soat elektr energiyasi ishlab chiqariladi va 21 gigakaloriya issiqlik energiyasi ishlab chiqariladi va bu aholiga va sanoat korxonalariga yetkazib beramiz bu ko'rinishida. Biz ijodiy guruhimiz bilan hamkorlikda Yaponiyadan tashrif buyurgan texnik konsultantlar guruhi vakillari bilan ham suhbatlashdik. Guruh vakili texnolog Yamadzaki Hiramichi San ta'kidlashicha, mazkur qurilmalar Yaponiyaning o'zida ham keng ekspluatatsiya qilinadi va ular energiya tejamkorligi hamda atrof muhitga zararli moddalarni kam chiqarishi bilan ahamiyatli ekanini qayd etdi. Shunday qilib, Farg'ona issiqlik elektr markazi hududida bitta soatiga 17 megavatt elektr energiyasi ishlab chiqaruvchi stansiya yaqin oylarda foydalanishga topshirilishi kutilayotgan bo'lsa, RK3 qozonxonasi yaqinidagi soatiga 7 megavatt elektr energiyasi ishlab chiqaruvchi yuqori samarali kogeneratsion gaz qurilmasi ishlab turibdi. Yangi O'zbekiston, yangi kasaba uyushmalari federatsiyaning 2016-2020 yillardagi faoliyati va milliy taraqqiyotning zamonaviy bosqichida kasaba uyushmalarining ustuvor vazifalari. Poytaxtimizda O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasining 8-chi qurultoyi oldidan matbuot anjumani tashkil etildi. Unda o'tgan 5 yil davomida bajarilgan ishlar sarhisob qilindi.
O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi o'tgan 5 yilda faoliyatini yanada kuchaytirish, takomillashtirish boshlang'ich kasaba uyushma tashkilotlari faolligini oshirishga e'tibor qaratdi. Ijtimoiy mehnat sohasiga doir 2000 dan ortiq normativ huquqiy hujjat loyihalari ko'rib chiqilib, takliflar kiritildi. Davlat tibbiyot va farmatsevtika, maktabgacha ta'lim muassasalari, oliy ta'lim va ilmiy tadqiqot madaniyat muassasalari, arxivlari xodimlari mehnatiga haq to'lashning takomillashtirilgan tizimi joriy etilishida samarali hissa qo'shildi. Ta'kidlanganidek, yangi tahrirdagi kasaba uyushmalari to'g'risidagi qonun joriy yil 8 martdan kuchga kirdi. Vazirlar Mahkamasi, Kasaba uyushmalari Federatsiyasi Kengashi, Savdo-sanoat palatasi o'rtasida imzolangan bosh kelishuv ijtimoiy sheriklik sohasida qator masalalarning yechimini topish imkonini berdi. Ijtimoiy mehnat masalalari bo'yicha 3 tomonlama komissiyalar tuzildi. Qoraqalpog'iston Respublikasi, viloyatlar va Toshkent shahri miqyosida 14 ta hududiy kelishuv, respublika miqyosida 107 ta tarmoq kelishuvi, korxona, tashkilot va muassasalarda 111.5 ming jamoa shartnomasi mavjud. Erishgan yutuqlarimizdan bittasi milliy 3 tomonlama ijtimoiy muloqotni yanada rivojlantirish maqsadida kasaba uyushmalarining tashabbusi bilan respublika va hududiy miqyosda davlat organlari, ish beruvchilar birlashmalari va kasaba uyushma vakillaridan iborat ijtimoiy mehnat masalalari bo'yicha komissiya tuzildi. Qabul qilgan qarorlari hukumatga ham, ish beruvchilarga ham bu tavsiya sifatida ijtimoiy iqtisodiy masalalarni hal qilishda juda ham katta o'rni bor. Jamoa shartnomalarimiz 95% qamrab olingan bo'lsa, bugungi kunda 99.6% ga ko'tarildi. O'tgan davrda qariyb 880 ming nafardan ziyod xodim uyushma a'zoligiga qabul qilindi. Ehtiyojmand oilalar vakillarining ijtimoiy-iqtisodiy muhofazasini ta'minlashga 1 trillion 419 milliard so'mdan ortiq mablag' yo'naltirildi. 2017 yili uyma-uy yurish tizimi asosida Qoraqalpog'iston Respublikasi, Buxoro, Jizzax, Navoiy, Samarqand, Sirdaryo va Xorazm viloyatlaridagi 2 million 160 mingdan ortiq xonadonlardagi jami 650 ming muammo aniqlanib, 556.5 mingdan ortiq muammolar hal etildi. Joriy yil boshida federatsiya rahbarligida tuzilgan respublika ishchi guruhi o'rganishlar yakunlari bo'yicha 122 753 nafar xotin-qizlar bandligi ta'minlandi. Oxirgi 4 yil davomida kasaba uyushmalarining faoliyat ko'lami juda ham kengaydi. Nafaqat xodimlarning mehnat sohasidagi ijtimoiy-iqtisodiy manfaatlarini himoyalash va mehnat huquqlarini himoyalash bilan, balki bugungi kunda ularning oila a'zolarini, umuman mehnat jamoalarida ishchining yaxshi kayfiyatini ta'minlash, nohaq ishdan bo'shatilganlarni ishga tiklash, qaysidir joylarda huquqi poymol etilayotgan xodimlarni zarar pullarini undirib berish va albatta ish haqidan qarzdorlikni bartaraf etish yo'nalishlarida ham tizimli ishlarni olib bormoqda. Sirdaryoda yangi yer, Toshkent viloyatida Qo'xinur, Oltinsoy tumanida Xo'jaypok sanatoriyalari qurildi. Toshkent viloyatidagi Oqtosh Shaboda dam olish uyi zamonaviy sanatoriyaga aylantirildi. Yana ko'plab muassasalar kengaytirilib, mukammal ta'mirdan chiqarildi. Har yili yoz mavsumida respublika bo'yicha jami 350 ming nafardan ortiq bola, 180 mingdan ziyoda statsionar oromgohlarda, 170 mingdan ziyoda kunduzgi oromgohlar va sog'lomlashtirish maydonchalarida sog'lomlashtirildi. Surxondaryo, Xorazm, Toshkent, Jizzax, Qashqadaryo viloyatlarida hamda Qoraqalpog'iston Respublikasida qurilgan yangi oromgohlar uchun 188 milliard 912 million so'm mablag' yo'naltirildi. Matbuot anjumanida ta'kidlanganidek, xorijiy davlatlarning kasaba uyushmalari markazlari bilan hamkorlikni kuchaytirish federatsiya faoliyatining asosiy yo'nalishlaridan bo'ldi. Bugun mamlakatning qay hududiga bormang, obodlik, bunyodkorlik nafasini sezasiz. Yil davomida amalga oshirilgan xayrli tashabbuslar o'z samarasini bermoqda. Toshkent tumani markazidagi xayrli jarayonlar fikrimiz isboti. Navbatdagi lavhamiz aynan shu haqda. Toshkent tumani markazida qad ko'targan zamonaviy shifo maskani hamyurtlarimizning ham jismiga ham ruhiga darmon bo'lgulik markazga aylandi. Shifokorlarning kasb bayrami munosabati bilan ish faoliyatini boshlashi esa bugungi kun qahramonlari uchun eng katta sovg'a bo'ldi. Sog'liqni saqlash vazirligi mutasaddilari hamkasblarini bayram bilan tabriklab, sohaga qaratilayotgan yuksak e'tibor va salomatlik posbonlariga bildirilayotgan ishonchga munosib bo'lish lozimligini ta'kidlab o'tdi. Ilgari tuman aholisi ko'kterak hududida joylashgan eski binoga qatnar edi. Bugun esa manzara mutlaqo o'zgacha. Shifo maskani 40 o'rinli bolalar, 20 o'rinli xirurgiya, 30 o'rinli terapiya, 20 o'rinli travmatologiya, 30 o'rinli nevrologiya bo'limlarini o'z ichiga oladi.
Shifo maskani 12 ta bemorga mo'ljallangan reanimatsiya bo'limi, eng oxirgi zamonaviy qabul diagnostika bo'limi hamda laboratoriya, test tibbiy yordam stansiyasi va yordamchi binolarga ega. Markaziy shifoxona Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan eng oxirgi zamonaviy MSKT, raqamli rentgen, IVL, USD, EKG hamda kislorod konsentrator kabi zamonaviy tibbiy jihozlar bilan ta'minlandi. Tekshirishlarda diagnostika tahlil ko'rinishlarini amalga oshirish uchun Toshkent shahrining turli markazlariga, diagnostika bo'limlariga, yo bo'lmasam soha ko'rinishdagi markazlarga qatnab charchagan edi. Bugun endi markaziy shifoxona tuman shifokorlarini xalqimizni qalbiga quvonch baxshida qildi. Toshkent tumani markazida zamonaviy arxitekturaviy yechim asosida 5 ta 7 qavatli, har biri 36 ta xonadonli jami 180 xonadondan iborat bo'lgan uy-joylar qurilib, bugun tuman aholisining yashash darajasi va sifatini oshirish uchun foydalanishga topshirildi. Xonadon egalari birin-ketin o'z uylariga ko'chib kirishmoqda. Barcha qulayliklarga ega bu imoratlardan tuman markazining so'lim manzarasi kaftdek namoyon bo'lib turadi. Tuman markazidagi Oltin baliqchi nomli 12 sonli maktabgacha ta'lim tashkiloti rekonstruksiya qilindi. 280 o'ringa mo'ljallangan maktabgacha ta'lim muassasasi endilikda 16 ta guruhdan iborat jami 480 o'ringa ega bo'ldi. Quvonarlisi, muassasa ishga tushishi bilan bu yerda 12 ta yangi ish o'rni yaratildi. Biz ota-ona sifatida bundan juda ham mamnunmiz. Bu yerdagi sharoitlar tubdan o'zgardi, hammasi juda ham chiroyli. Pandemiya sharoitiga ham hammasi mos. Mana hozir bu bog'cha oldin kichkina edi. Oldin farzandim bittasi kelardi, keyingisiga navbat kuchga to'g'ri kelardi. Hozir esa ikkalasini ham olib kelishga sharoit bor. Har bir ona bunday sharoitda bolasi tarbiyalanayotganidan juda ham xursand va mamnun bo'ladi. Xotira xiyoboni ham markazda tashkil etilgan yaxlit bir ansamblning ajralmas bo'lagi. Mutasaddilar, tumanning nuroniylari va yoshlar o'z jigar go'shasining yo'liga ko'z tikayotgan ona timsoliga hurmat ko'rsatishdi. Kelir shahrini ta'mirtalab, buzilgan, ahvoli chatoq, chang ko'cha, mashinalar tiqilinch yo'lida mana o'sha rahbarlarni bir haliga qalbini kengligi ana shunaqangi sayyor harakatlar obodga aylantirdi. Qishloqlarimizni, naqara viloyatlarimizni keng chekka joylarda joylar ham obod bo'lyapti. Bu bizning baxtimiz. Universal sport majmuasining tantanali ochilishi tuman aholisi uchun yana bir sovg'a bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Boks, karate, taekvondo, judo, basketbol kabi qator sport turlari bilan shug'ullanish uchun barcha sharoitlar, sport inventarlari muhayyo etildi. Toshkent tumani Kelesh shahrida zamonaviy yangi ko'rinishdagi madaniyat saroyi barpo etildi. Tuman madaniyat bo'limining 16 ta xodimi, 5 ta to'garak hamda 100 nafar to'garakka a'zo o'quvchilar yangi va ko'rkam zamonaviy uslubda qurilgan binoda o'z bilim va ko'nikmalarini oshirish imkoniyatiga ega bo'ldilar. 1500 o'rinli yozgi amfiteatrda esa bayram davom ettirildi. El tanigan xonandalarning chiqishlari hamyurtlarimizga yanada ko'tarinkilik baxsh etdi. Tuman markazi qisqa fursatda so'lim sayilgoh, obod manzilga aylangan odamlarning uzog'ini yaqin, mushkulini oson, kayfiyatini choq qildi deyishimiz mumkin. Eng asosiysi bu ishlar hali davom etmoqda. Siz axborot dasturini tomosha qilyapsiz. Yangi O'zbekiston maktab ostonasidan boshlanadi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Prezident ijod va ixtisoslashtirilgan maktablarni rivojlantirish agentligi tomonidan tashkil etilgan ko'rgazmali seminar ana shunday nomlandi. Unda ta'lim sifatini takomillashtirishga bag'ishlangan bilim va tajribalar namoyish etilmoqda. Bugungi avlod nafaqat musiqa, balki boshqa sohalarda ham o'z mahorati bilan dunyoga chiqmoqda. Iste'dodli o'g'il-qizlarimiz ko'plab xalqaro tanlovlarda yuqori o'rinlarni qo'lga kiritishi so'zimizning yaqqol tasdig'idir. Doim o'zlanishda bo'lgan bu yoshlar yetuk mutaxassis bo'lib yetishishlari uchun albatta ta'lim sifati ham yuqori darajada bo'lishi lozim. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Prezident ijod va ixtisoslashtirilgan maktablarni rivojlantirish agentligi tomonidan tashkil etilgan ko'rgazmali seminar mazkur o'quv muassasalari faoliyatini takomillashtirish, o'quv jarayonini to'g'ri tashkil etish masalalarga qaratildi. O'quvchilarning ijodiy va ilmiy ishlamalar bilan tanishgach, tadbir ishtirokchilari asosiy muhokamalarga kirishdilar. Kun tartibidagi birinchi masala ixtisoslashtirilgan fanlar bo'yicha darsliklardan foydalanish samaradorligini oshirish. Qayd etilgandek, bugungi kunda o'quv dasturlarini ishlashda ularning murakkabligiga emas, balki o'quvchiga tushunarliroq va qiziqarli bo'lishiga e'tibor qaratish lozim. Muhokamalar davomida ijod maktablari direktorlari o'quv muassasalarida ta'lim dasturini va sifatini oshirish, yangi darsliklar yaratish bo'yicha o'z takliflarini bildirdilar. Shuningdek, ish samaradorligi yuzasidan o'qituvchilar o'zaro tajriba almashish imkoniyatiga ham ega bo'ldilar.
Бүгін талым ба тәрбия масаласы давлат сөзсаты дәрежеске етті. Яни бүгін өзбек милләтіні кележегіні ярқынлығы жүдейім көтті таман тош қойлайды. Жүдейім көтті модди техника базасы сіблен біргелікті амали жарайон кетепті. Айнан шу амали жарайонларыны дүниада халы мұқабылы йоқ. Бүгін өші ақпарат тақтытлардан, емаліклардан сөзді илахи құдрат арқалы тәрбиелеш масаласы айна бүгін үйет мәтеплерін алды. Ең мұқым вазифалардан бір болып тұрыпты. Бұл вазифаны біз қандай васталарыны қолыған халатты амалге ашырамыз. Бұл үші муаммалар мавжуд, тәкліфлеріміз бә ечімлер барасты барши үйжет мәктәплерінің масуллары, оқытушылары өз ора мұназарыларды, мұшақандаларды яғана бір оптимал ечімге мазыр келіш әріфастамыз. Сонда халасы бұл амал семинарды өзіні бір жүрәлі нәтижесін берәді болемар. Ikki kunlik tadbir davomida shuningdek ijod ixtisoslashtirilgan maktablarda chet tillarini mukammal o'rgatish, mazkur o'quv muassasalarining faoliyatini takomillashtirish bo'yicha muhokamalar ham bo'lib o'tadi. Seminar yakunida ijod maktablari faoliyatini rivojlantirish bo'yicha yo'l xaritasi ishlab chiqilishi va kelajakda ishlar ana shu dastur asosida tashkil etilishi ko'zda tutilgan. Inson hayotda yaxshilikka intilib, yomonlikdan qaytib yashashga harakat qiladi. Joni, aqli, nasli va salomatligiga, umuman aytganda, hayotiga zarar yetishiga sabab bo'luvchi barcha narsalar anglaganingizdek yomondir. Bulardan biri giyohvand moddalar. Mamlakatimizda bu zahri qotilga nisbatan murosasizlik yo'li tanlangan. Olib borilgan navbatdagi tezkor tadbirlarda og'uv furushlar faoliyatiga chek qo'yildi. Giyohvand moddalar insoniyat uchun zararli va xavfli ekani barchamizga ma'lum. Uning savdosi bilan shug'ullanish esa jinoiy javobgarlikka sabab bo'lishini ham barchamiz yaxshi bilamiz. Shunday bo'lsa-da, ayrim shaxslarning bu ishga qo'l urishlari achinarli hol. Davlat xavfsizlik xizmati Samarqand viloyati boshqarmasi tomonidan viloyat ichki ishlar boshqarmasi va bojxona organlari xodimlari jalb qilingan holda Urgut tumanida o'tkazilgan tezkor tadbirda giyohvand moddalar savdosi bilan shug'ullanuvchi jinoiy guruh faoliyatiga chek qo'yildi. Xususan Urgut tumanida yashovchi Salim Mahamatov o'zining Spark rusumli mashinasida hamtovog'i Ismoil Pardayev bilan birgalikda qariyb 1 kilogram opiy giyohvand moddasini 18 ming AQSh dollariga sotayotgan vaqtlarida qo'lga olindi. Tezkor tadbir davomida jinoiy guruhda mijoz topish bilan shug'ullangan Shahboz Hasanov va Murod Osarovlar ham ushlandi. Bu kabi noqonuniy holat Ishtixon tumanida ham kuzatildi. Jumladan Urgutlik Rahim Amonov o'zining Jiguli rusumli mashinasida harakatlanayotgan vaqtida to'xtatilib tekshirilganda, uning yonidan qariyb 200 gram opiy moddasi topildi. Davlat xavfsizlik xizmati Sirdaryo viloyati boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda esa Tojikiston Respublikasida yashovchi noma'lum shaxs tomonidan Sirdaryo viloyati Xovos tumani hududiga kontrabanda yo'li bilan o'tkazilgan 9 kilogram 745 gram gashish giyohvand moddasini fuqaro Shavkat Nazarov olib ketmoqchi bo'lgan vaqtida qo'lga olindi. Davlat xavfsizlik xizmati Farg'ona viloyati boshqarmasi tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida Farg'ona tumanida yashovchi Oybek Mirzaxo'jayev Quvasoy shahrida yashovchi Bahromjon Yusupovga 115 gram gashish moddasini sotayotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Shuningdek, Mirzaxo'jayevning viloyat markazidagi vaqtinchalik yashash manzilidan yana 971 gram gashish moddasi olindi. Aniqlanishicha, ushbu giyohvandlik vositalari qo'shni Qirg'iziston Respublikasidan kontrabanda yo'li bilan olib o'tilgan. Davlat xavfsizlik xizmati Farg'ona viloyati boshqarmasi tomonidan o'tkazilgan yana bir tezkor tadbir davomida Andijon viloyati Marhamat tumanida yashovchi Ismoiljon Abdusattorov o'zining Damas rusumli avtomashinasida xaridorga 490 gram gashish giyohvandlik moddasini sotmoqchi bo'lgan vaqtida qo'lga olindi. Navbatdagi noqonuniy holat Dang'ara tumanidagi Chag'ali nazorat o'tish maskanida aniqlandi. Toshkent Qo'qon yo'nalishi bo'yicha harakatlanib kelayotgan Qo'qon shahrida yashovchi Fayozxon Kamilov boshqaruvidagi Damas rusumli avtomashina to'xtatilib tekshirilganida, uning salonida giyohvandlik vositalari ro'yxatiga kiritilgan 14980 dona tramadol dori vositasi borligi ma'lum bo'ldi va protsessual tarzda rasmiylashtirib olindi. Hozirda aniqlangan barcha holatlar yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Bu kunning muhim voqealari bitilgan axborot dasturi edi. E'tibor uchun rahmat. Yana uchrashguncha salomat bo'ling.